شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Allohning madadi bilan Ramazon suhbatlari nomli ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. Alloh taolo bizlarga Ramazon kunlari va tunlarini barakali qilsin. Amin. Allohga hamdlar bo'lsinki, barchamiz bu muborak oyda kunduzi roza tutamiz, kechalari nafl namoz o'qishga, zikr va tilovat bilan mashg'ul bo'lishga, sadaqa va ihson kabi yaxshiliklar qilishga intilamiz. Yaxshiliklarga bel bog'lash bilan birga yomonliklardan, Alloh azza va jalla qaytargan va man qilgan ishlardan uzoq bo'lishimiz ham zarur. Shunday ishlardan biri zinodir. Zinoga yaqinlashmang. Alloh taolo dedi: "Zinoga yaqinlashmang, zero zino o'ta qabih ish va juda yomon yo'ldir." Shariatimizda bunday jirkanch fahsh ishga olib boradigan, unga sabab bo'ladigan barcha yo'llar to'silgan. Afsuslar bo'lsin, shunday ulug' kunlarda ham hayosiz filmlar va seriallar namoyish etilmoqdaki, ular odob axloqning buzilishiga olib boradi. Alloh bu ishlardan rozi bo'lmaydi. Allah asrasin. Shariatimiz zinoga olib boradigan barcha yo'llarni to'sgan. Ularning boshida zinoga eltuvchi vosita bo'lgan nomahramlarga qarash turadi. Bu haqda Alloh taolo shunday deydi: "Ey payg'ambar, mu'minlarga ayting, o'zlariga halol bo'lmagan ayollar va avratlarga qarashdan ko'zlarini tiysinlar va jinsiy a'zolarini Alloh harom qilgan ishlardan saqlasinlar. Mana shu ular uchun eng pokiza ishdir. Albatta, Alloh ular nima qilayotganidan xabardor zotdir. Mu'mina ayollarga ham ayting, ko'zlarini o'zlari uchun halol bo'lmagan avratlarga qarashdan saqlasinlar, jinsiy a'zolarini Alloh harom qilgan narsalardan tiysinlar. Biz Alloh harom qilgan narsalarga qarashdan qaytarilganmiz. Ayniqsa, ko'cha-ko'yda ochiq-sochiq yurgan ayollarga qarash, oynay jahonda yoki ijtimoiy tarmoqlarda namoyish etilayotgan seriallarni ko'rish, gazeta va jurnallardagi suratlar, do'konlarda sotiladigan ichki kiyimlar, xullas, zinoga sabab bo'ladigan har qanday narsalarga qarashdan man qilinganmiz. Alloh taolo dedi: "Albatta inson qulog'i, ko'zi va qalbini nimaga ishlatgani haqida so'roqqa tutiladi. Shuningdek, insonni jumbushga keltirib, fahshga yetaklaydigan qabih so'zlarni tinglashdan ham qaytarilganmiz. Yuqorida aytganimiz oyat bunga dalil bo'ladi. Nomahram ayollar bilan xoli qolishdan ham qaytarilganmiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bunday deganlar: "Kishi nomahram ayol bilan bir joyda xoli qolsa, albatta uchinchilari shayton bo'ladi." Boshqa bir hadisda esa: "Ayollar oldiga kirishdan saqlaninglar" deb aytganlarida bir kishi: "Ey Rasululloh, erning yaqinlariga nima deysiz?" dedi. Ya'ni erning aka-ukasi yoki amakivachchasi kabi kishilar ayolning oldiga kirishi haqida so'radi. Shunda: "Erning qarindoshlari o'limdir" dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Ya'ni bunday ishlarning xatari o'lim xatari bilan barobar. Ko'pchilik buni yengil sanaydi. Natijada noxush holatlar sodir bo'lib qoladi. Shuning uchun ham zinoga vosita bo'lgan bunday ishlarning yo'li to'silgan. Zinoga va fahsh ishlarga eltuvchi yo'llardan yana biri ayollarning mahramsiz safar qilishidir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan ayolning mahramsiz safar qilishi halol bo'lmaydi." Chunki ayol kishining mahramsiz safar qilishi uning fosiqlarga duchor bo'lib, or-nomusi poymol bo'lishiga va shayton unga yo'l topishiga sabab bo'ladi. Ayollar ovozlarini mayin qilib gapirishdan ham qaytarilganlar. Alloh taolo aytadi: "Begona erkaklar bilan so'zlashganda muloyim ovoz bilan so'zlashmangki, qalbida fisqu fujur va marazi bo'lgan kimsa sizlardan yomon maqsadiga erishishni umid qilib qolmasin." Boshqa bir oyatda esa: "Biroq iddada o'tirgan ayollar bilan zino qilishga xufyona va'dalashishdan yoki turmush qurishga kelishishdan saqlaninglar. Ularga uylanish niyatingiz borligini ochiqcha aytmasdan, balki shunga ishora qiladigan so'zlar bilan shama qilishingiz bundan mustasnodir"
deb marhamat qilgan. Ayollar yasan-tusan qilib, nozi karashma bilan o'zini ko'z-ko'z qilishdan qaytarilgan. Chunki bunday qilishlari ko'pincha fahshga, zinoga sabab bo'ladi. Alloh taolo dedi: "Islomdan ilgarigi jahiliyat davri ayollari qilganidek ochiq-sochiq yurmanglar." Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ayollarni do'zaxdan ogohlantirib bunday deganlar: "Do'zax ahlidan bo'lgan ikki toifa odamlar borki, men hali ularni ko'rmaganman. Birinchisi, qo'llarida sigirning dumiga o'xshash qamchilari bo'lgan, ular bilan odamlarni uradigan toifa. Ikkinchisi esa badanini to'smaydigan darajada kiyim kiygan, aslida esa yalang'och, erkaklarga moyil bo'lgan, erkaklarni ham o'ziga moyil qiladigan ayollar. Ularning boshlari tuyaning egik o'rkachi kabi do'mpayib turadi. Bunday ayollar jannatga kirmaydilar. Uning hidini ham topmaydilar. Jannatning hidi falon-falon masofadan kelib turadi." Zinoga yaqinlashtiradigan ishlardan yana biri nomahram ayollar bilan qo'l berib ko'rishishdir. Biz bundan ham qaytarilganmiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar: "Sizlardan birortangizning boshiga bigiz suqilishi o'ziga halol bo'lmagan ayolga qo'l tekkizishidan yaxshiroqdir." Boshqa bir hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Men ayollar bilan qo'l berib ko'rishmayman" deganlar. Boshqa bir hadisda esa: "Men ayollarning qo'lini ushlamayman. Mening 100 ta ayolga aytgan so'zim bitta ayolga aytgan so'zim kabidir" deganlar. Oyisha roziyallohu anho payg'ambar sallallohu alayhi va sallam haqlarida so'zlab turib bunday deganlar: "Ogoh bo'linglar, Allohga qasamki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qo'llari biron begona ayolning qo'liga hargiz tegmagan. Ayollardan bay'at olsalar, so'z bilan bay'at olar edilar." Shunday ekan, aziz ro'zador birodarlar, fahsh, munkar ishlardan va unga eltuvchi sabablardan hazir bo'laylik. Ularga yaqin yo'lamaylik. Zinokor ikki dunyoda ham sharmandasi chiqib badnom bo'lishini unutmaylik. Zino sababli necha-necha jigarlar, aka-uka, opa-singillar yuz ko'rmas bo'lib ketishgan. Necha-necha kishilar hayoti ostin-ustun bo'lib, tanglashib, torayib ketgan. Qancha musibatlar, fojialar ro'y bergan shu fahsh sabab. Zinokor bu dunyoda sharmanda bo'lib, isnod, uyatga qoladi. Oxiratda esa azob uqubatga loyiq bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Men yalang'och erkak va yalang'och ayollarni tagidan olov yoqilgan tandirda avratlari kuydirilayotganini ko'rdim. Ular kim?" deb so'ragan edim. "Ular zinokor erkak va zinokor ayollar" deb aytildi. Olov zinokorlar avratini kuydiradi. Bu dunyoda sanoqli daqiqalar lazzatlangan avratlarni kuydiradi. Qancha kuydiradi Alloh biladi. Alloh xohlaganicha kuydiradi. Zino sababli nasablar buziladi. Birovning bolasi boshqa birovga tirkaladi. Zinokor oilali ayol bilan zino qilsa, bundan tug'ilgan bola haqiqiy otasi bo'lmagan odamga nisbat beriladi. Natijada haq huquqlar poymol bo'lishi, merosga nohaq ega chiqish kabi nohaq ishlar o'rtaga chiqadi. Zino turli kasalliklarning paydo bo'lishiga, ularning odamlar orasida keng tarqalishiga sabab bo'ladi. Zino sabab obro'-e'tiborli kishilar sharmanda bo'ladi. Bir lahzada obro'-e'tiboridan mosuvo bo'lib, odamlar nazaridan tushadi. Alloh taolo dedi: "Ular zino qilmaydigan kishilardir. Kim yuqorida aytilgan gunohi kabiralardan birontasini qilsa, oxiratda jazoga yo'liqqay. Qiyomat kuni unga azob bir necha barobar qilib berilgay va u azobda xor va haqir holda abadiy qolgay. Siz o'z onangiz, opa-singlingiz, qizingiz yoki amma-xolangiz zino qilishiga rozi bo'lasizmi? Unda qanday qilib boshqalarning onasi, opa-singlisi, qizi, amma-xolasi zino qilishiga rozi bo'lasiz? Ekkaningni o'rasan degan gapni unutmang. Qanday amal qilsangiz, shunga yarasha jazo yo mukofot olasiz. Zino qilganingizni birov bilmay, bu dunyoda qutulib qolishingiz mumkin. Biroq oxirat azobi qattiq va alamlidir. Ko'pchiligingizga ma'lumki, shariatda zinoning jazosi juda og'ir qilib belgilangan. Hali turmush qurmagan zinokor ayol va zinokor erkakning jazosi har biriga 100 darra urushdir. Ularga jazoni ijro etish asnosida mu'minlardan bir guruhi hozir bo'lishlari lozim. Agar zinokor avvalda turmush ko'rgan bo'lsa,
o'lguniga qadar toshbo'ron qilinadi. Bu ushbu jinoyatning naqadar jirkanch va manfur ekaniga dalildir. Ey musulmonlar, avratlari kuydiriladigan zinokor erkak va zinokor ayollar tushgan tuballikka tushib qolishdan ehtiyot bo'ling. Aziz birodarlar, muhtaram opa-singillar, fahsh munkarni tashviq qiluvchi va nafsni jumbushga keltiruvchi seriallarni ko'rishdan saqlaning. Ne umidlar bilan tutayotgan ro'zangiz savobini ketkazib qo'ymang. Hazir bo'ling. Tarovih namozlarini o'qir ekansiz, seriallarda ko'rgan sahnalar ko'z o'ngingizda gavdalanib, namozdagi xushuvning yo'qolishiga sabab bo'ladi. Oynay jahonda va internet olamida ko'rganlaringizni shayton alayhillana esingizga solib, namozda o'qiyotgan oyatlarni tadabbur va tafakkur qilishdan sizni chalg'itadi. Shuning uchun hamisha, har doim va xususan shunday muborak oy Ramazon kunlari va tunlarida har xil serial va ko'rsatuvlar ko'rishdan chetlaning. Bunday serial va ko'rsatuvlarni tarqatayotganlar odamlarni fahsh va razillikka undab, ularni Allohning dinidan burmoqchi bo'ladilar. Yana bir bor Alloh taoloning albatta inson quloq, ko'z va qalbini nimalarda ishlatgani haqida so'roqqa tutiladi degan so'zini eslatib o'taman. Zinodan ogoh etib quyidagi so'zlarni aytgan kishi naqadar yaxshi so'zlagan. Avval qarash, so'ng jilmayish, so'ng salomlashish, so'ngra kelishish va uchrashish. Zinoga eltuvchi bu ishlarni o'z o'rnida yaxshilikka ishlat, yomonlikka ishlatma. Zinoga olib boradigan barcha yo'lni berkit. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar: "Bolalaringizni 7 yoshida namozga buyuringlar, 10 yoshida namozga beparvolik qilsa uringlar va o'g'il-qizlarning yotoq joylarini ajratib qo'yinglar." Bularning bari zinoga olib boruvchi yo'llarni to'sish uchun aytilgan. Alloh taolo barchamizni, ahli oilamiz va farzandu zurriyotimizni bunday fahsh munkarlardan o'zi saqlasin. Payg'ambarimizga, u zotning oila a'zolari va ashobi kiromlariga salovat va salomlar bo'lsin. Va assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.